O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasining o'simlik moddalari kimyosi institutida GMP standartlari bo'yicha dori vositalari substansiyalarini ishlab chiqarish texnologiyalarini sinash ilmiy texnologik markazining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz tanishtiradi. O'zbekiston Fanlar Akademiyasi o'simlik moddalari kimyosi institutida Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan GMP talablari bo'yicha dori vositalari substansiyalarini ishlab chiqarish texnologiyalarini sinash ilmiy texnologik markazi faoliyat boshladi. Markazning ochilish marosimida yurtimizda ko'zga ko'ringan ilm-fan namoyandalari, akademiklar, respublikamizning turli hududlaridan kelgan farmatsevtlar, soha mutaxassislari, shuningdek, xorijiy davlatlar vakillari ishtirok etishdi. Markaz endi Respublikamiz hududida keng tarqalgan dori va o'simliklarni chuqur qayta ishlab, biologik faol substansiyalarni olish imkoniyatini beradi. Sun'iy xomashyosini qayta ishlab, substansiyalar ajratib olishga ixtisoslashgan yagona markaz bo'lganligi sababli ushbu sohada yetuk malakali kadrlarni tayyorlashga ham muayyan darajada xizmat qiladi. Shundan so'ng tadbir qatnashchilari markaz faoliyati bilan tanishdilar. O'simlik xomashyosi ekstraktini olishdan boshlab ishlab chiqariladigan mahsulotlar sifatini nazorat qilish bo'limi, mikrobiologik toza xonalardan iborat muassasada endilikda yurtimiz olimlarining fundamental izlanishlari natijasida yaratilgan innovatsion ishlanmalarni amaliyotga tatbiq etish imkoni mavjud. Tajriba ishlab chiqarish muassasasi to'liq quvvat bilan ishga tushgach, bu yerda yiliga 500 tonnaga yaqin o'simlikni qayta ishlab, shifobaxsh xomashyo olish mumkin. Ahamiyatlisi markaz farmatsevtika sohasida faoliyat ko'rsatuvchi xodimlarning malakasini oshirish bilan birga GMP sharoitlarida ishlay oladigan kadrlarni yetishtirib beruvchi yagona muassasa sifatida ham xizmat ko'rsatadi.